Ba'zi gaplar aytilmaydi, faqat ichingda qoladi. Kulib yuraman hammaga qarab, ichimda esa bo'shlik katta. Hech kim so'ramas qalaysan deb, men ham aytmayman odatda. Ko'chada odam ko'p, lekin baribir o'zimni yolg'iz his qilaman. Shuncha gap bor aytgim keladi, lekin jim yurib o'rganib qolganman. Ishimda qoldi aytolmagan gaplar, yuragim to'lib lekin jimman. Kimdir eshitsa balki tushunar, lekin men hech kimga ochilmaganman. Ichimda qoldi og'riq va savollar, nega bunday bo'ldi hayotim? Men ham bir paytlar kulgan edim, endi esa o'zimdan uzoqdaman. Tunlar uzun, o'ylarim og'ir, ko'zlarim uxlamaydi yana. Hammasi yaxshi deganlarim eng katta yolg'on aslida. Kimdir meni tushunarmikan, yoki shunaqa o'tib ketamanmi? Bir kun jim bo'lib yo'q bo'lsam ham hech kim sezmay qolarmikanmi? Qichqirgim keladi ichimdan ba'zida, lekin ovozim chiqmaydi. Shunchaki yashayapman deyishadi, lekin bu hayot emas, bilmaydi. Ichimda qoldi aytolmagan gaplar, yuragim to'lib lekin jimman. Kimdir eshitsa balki tushunar, lekin men hech kimga ochilmaganman. Agar bir kun yo'q bo'lib qolsam